Benim uponlu cihende körmedim, benim bu cihende ne kadar? Atırıklarını kordayız. Atırıklarını kördüm. O ilk de vazımda çoğu ödehon çimen bu yani. Trolşonka cihende ötküzdü, benimki bu... Maladetsin. Maladetsin, cüda maladetsin bu arada, yakışı oluştum. Uşkanıka gel borçlu mümkün var. Avgusta, bitti programı ötküzemiz, inşallah. Yo, u toxtamadi, u hozir nimada, kak, nimaga qo'ydik, lekin nimaga desam bo'ladi, shartnomak. Ha, kontrakt qilib, kontrakt qilmoqchimiz, shunga 32 ta bola, yo, 24 ta bola, kak, shu bir-biri bilan para bo'l. Nima ham qilamiz, xudo xolasa, u Germaniyada, Germaniyada ham hozir nimaga keluvdim, Germaniyaga. Universitetga? Yo, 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 universitet emas hozir. Boshqa nimada akademiya ochyapmiz, akademiya boksa inshaalloh hozir shu tayyorgarlik bo'lyapti. Qancha bo'ldi borganingiz oxirgi marta? Misol bilasizmi, har xil olimpiada har xil bo'ladi. Alhamdulillah ikkita olimpiadada bo'lganman. Keyin qanaqa O'zbekiston ancha bo'lmagandim. Misol 96 yili borganimizda u umuman endi Soyuz nima bo'lib ketdi? Aka, avvalambor assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Ancha bo'ldi ko'rishmaganimizga. Kakim sudbami dedi-ku endi. Olimpiadadan bar boksga kelgansiz. Va alaykum assalom. Albatta bu yerda keldim nima olimpiya igriga. Nimaga desam bo'ladi? Shu Germaniyada ish bilan keldim. Olimpiadaga kelmasam bo'lmar edi. Bu yerda yaqin o'tdi. 500-600 kilometr bu ish narsa menimcha unaqa olimpiadaga kelish uchun shuning uchun qanaqa taassurot qoldiryapti olimpiada? Misol bilasizmi, har xil olimpiada har xil bo'ladi. Alhamdulillah ikkita olimpiadada bo'lganman, уже ancha vaqt o'tdi, 96 yili Atlantada i Sidney 2000 Sidneyda i hozir Allohga shukur hozir 3-chi olimpiadaga ham lekin не как спортсмен, как зритель келдим. И мисол ўз олимпиада мен учун как сау номеро хроматика деяпти десам бўлади. Организационный номерлар. А вот нимага маза қиляпман биз ўзбек бўлар, ўзбек мисол боксда ўлайлик, потому что боксни кўрган экандим. Ринга чиқяпти. Mana bu ko'ryapman hozir misol zritellar ham hammasi уже как O'zbekiston gapiryapti. Oldin biz mana tushganimizda keyin qanaqa O'zbekiston ancha uncha bo'lmagandi. Misol 96 yili borganimizda u umuman endi Soyuz nima bo'lib ketdi. Shuning uchun unchalik tanimardi. Hozir boks bo'yicha misol menimcha O'zbekiston номер 1 deydi. Qozmaga hech qanaqa Kuba, Amerika, yo Fransiya, nuqa teng yo'q. Menimcha O'zbekiston terma jamoasiga. 5 yarim finalga chiqdi, hozir ulardan ikkitasi finalga chiqdi. Eng ko'p ishtirokchi O'zbekistondan. Bir Amerikadan chidan bir yashayapsiz. Tendensiyalarni ko'rmoqchisiz. Nima uchun masalan boshqa Kuba, Amerika boksi masalan biroz pasayib ketdi, O'zbekiston birdaniga o'sib ketdi. To'g'ri, bizlar yaxshi e'tibor qaratayotgan bo'lishi mumkin, lekin boshqa davlatlarda. Gegemon davlatlarda. Boshqa davlatlarda hech narsa aytolmayman, lekin mana ko'ryapman, biz O'zbekistonda nimasi sharoit boshqa bo'lib ketdi, menimcha. Bolalarga ko'p e'tibor berilyapti. Ko'p agar sport u baribir unaqa любительский спорт deydiyu, но ko'p любительский спорт ham финансовый tomoni bo'lmasa yasholmaydi ham misol. Shuning uchun o'zbek sportiga misol boksga aytaylik, boshqa nimalarda aytmayman, lekin unchalik nimam yo'q. А вот sport, o'zbek boks boksga ko'p nima qilinyapti. Shuning uchun hozir bolalar ham o'syapti, rezultat ham ko'rsatyapti. Bunaqa menimcha hamma sportlarga bunaqa nima berilsa undan ham yaxshi bo'lib ketadi. Hozir boks oldingi sizlar tushgan paytdan ko'ra hozir farqi borda. Hozir ko'proq bilmayman, politika aralashib ketdimi, qanaqadir bir olimpiya komitet bilan xalqaro olimpiya komitet bilan IBAni o'rtasida yoki IBAga nimada bo'ldi, qanaqadir sanksiyalar bu jarayonlar masalan boks pasayishiga
sabab bo'lmaydi mi? Albatta, bunaqa narsalar sabab bo'ladi. Yaxshilikka bormaydi-da, baribir bormaydi. Ну men uchun misol sport bilan politika boshqa bo'lish kerak. Unda buni aralashtirib nima qilish kerak emas. Oldin misol sportni qanaqa nima qilishgan olimpiada boshlangan paytida hamma urushlar to'xtatilardi, hamma nima bo'lardi, faqat sport. Hozir unda sportni nimaga aralashtirishyapti politikaga? Bu yaxshi emas. Bo'lmaydi bu. Sport bu sport. Aytadi-yu, sport это голубь мира deydimi, unaqa. Shuning uchun unaqa ham bo'lishi kerak menimcha. Biz nimaga programmalar, alhamdulillah nimada hozir ham mana 30 avgustda bitta programma o'tkazamiz, inshaalloh. Shu yilda 3-4 programma o'tkazyapmiz. Bir yaqinda bir guvoh bo'ldim, ko'rgandim shu reality show haqida, o'zbek boksi haqida bir boshlaganingiz, u to'xtab qoldimi, nima bo'ldi? Yo'q, u to'xtamadi, u hozir nimada, qak nimaga qo'ydik, lekin nimaga desam bo'ladi, hozir manga ko'p nimalar nima bo'lyapti, bolalar manga nima qilaylik, u yoqqa. Hozir biz manga televideniya bilan gaplashmoqchimiz, manga shartnoma kontrakt qilib qilmoqchimiz, shunga hozir jinday nima qanaqa formatda bo'ladi o'zi? Siz o'zi qanaqa rejangiz uni? Qanaqa ko'rmoqchisiz uni proyektda? Uni manga qilmoqchimiz ikkita formatda, и misol birinchisi как bolalar urushadi, misol bitta joyda nima qilishadi, trenovka qilib bir biridan nima qilishib, и shu yerda misol 32 bola yo 24 bola как чтобы bir bilan para bo'l. И vaqt bilan как тренировка haftada bir marta misol musobaqa o'tkazamiz, и мага таркалады болады, и oxirda qoladi ikkita boksyor. Kim shu ikkita boksyordan keyin xudo xolasa bittasi yutsa, shu boksyor bilan xudo xolasa keyin yaxshi kontrakt nima tuzamiz, yo bu мага agar kompaniya bilan nima qilsamiz. Bu nechta vaznda bo'ladi? Hozir ashyo ham hozir noma'lum hali. Noma'lum. Yo o'ziga yaqinroq og'ir vaznda bo'ladimi? U misol qanaqa desam bo'ladi? Bitta misol programmada bitta vesta edi, ikkita vesta qila olamiz. Keyin buni bilasizmi? Одноразовый emas. Uni qilmoqchimiz, чтобы вот har 3 oy mana bitta show o'tkazamiz. И мысол бүгін, ну, бүгін мысол январьдан бошлайли, мысол январьда мысол 60 килода, кейін там мартта 3 ойдан кейін там мартта уже бошка вазында, мака и нима, шо хыргач. Мурабилик, мактабын оч рейджес бар ма, Узбекистанда ма, ёо Америкада ма? Рустан Чагаев номы даги. Хозыр шу, nima ham qilamiz xudo xohlasa. Germaniyada ham hozir nimaga keluvdim, Germaniyaga universitetgami? Yo'q, universitet emas, hozir boshqa nimada akademiya ochyapmiz, akademiya boksa, inshaalloh hozir shu tayyorgarlik bo'lyapti, shu akademiya boksa ochib inshaalloh bolalarni olib kelmoqchiman, misol o'zbek terma jamoasini ham ashiga kelib тренировки клады, сборлар өткізады, зор жой. Хозыча айтын ең қайырда, лекен... Реджем болды. Да, өтті су бор, тоғылы жой бор, мысалы, база. Тоғылар емес, ашетті база қылып, да, кен, мәлка, тренажерный зал, бокс, ринг, еш оқылар. И, мәлка, ОФП тренировкеге, мысалы, өзбек терма жамасы кеса, еше зор болады. И, не только наши узбеки, но наши полный наши спорт, кем спорт я намного загадганлар. Узбекистанда хала реже йога. Анжанда хала. Пока йо, торс на этом на кайо, менче кюб бором на панда хоза, мака дзинде ишта. Анче болду борган зохриматта. Блин.
2 yil bo'ldi. Birinchi bo'ldi, 1-3-yilcha bo'ldi da uzi. Karantindan keyin borgandingiz. Da, da, da. Shunga uzi. Farzandlaringiz ketishmadi siz yo'lingizdan. To'g'risini aytsam, men ularni nima qilmayapman. O'zlariga qo'yib berdingiz-da siz. O'qisin. Men uchun misol men bu yo'ldan o'tdim. Ha, qiyinligini bilasiz. Men bilaman qanaqa qiyin. Shuning uchun har bitta ota o'z bolasiga yaxshilikni tilaydi, to'g'rimi? A, men ham xuddi shu ekanman. Bolalarimga yaxshilik tilayman. I, men ularda men aytmayapman, shu boks yomon, shu boks nima, yo'q. Prosta murakkab. Men bilaman qanaqa qiyin bu. I, men huquqlarimni o'z bolalarimga osonroq kasb yashashdim, deyli. Katta o'g'lingiz nima bilan shug'ullanadi hozir? U hozir o'qiyapti, no, u o'ynayapti, futbol o'ynayapti. Ну, ага, futbol emas, amerikanskiy futbol. U oddiy futbolga sal kattaroq u. Shunga qiziqdi? Da, hozir shunga qiziqyapti. Masalan, Amerikada prosta ko'p yoshlar shu ularga misol futbol, ashu amerikanskiy futbol, basketbol, yana o'nga beysbol, ashunaqa bunaqa qiziqishyapti da bolalar. Siz endi O'zbekistonda, Andijonda o'sdingiz, katta bo'ldingiz, bir chapani bola bo'lib o'sdingiz. Hozir farzandlaringiz Amerika hayotiga o'rganishdimi? Yoki baribir O'zbekistondan nimasi bormi? Abichalar bor bilan. Shu katta bolam u O'zbekistonda tug'ildi. Uning nimasi baribir nimasi bor, unaqa nima deyli. Xarakterida, misol, vaspitaniyasi. A, o'rta bo'lim u Germaniyada tug'ildi, a kichkinasi u Amerikada tug'ildi. Ular uchun savollar unaqa, misol, nima deyli. Unaqa, ancha-munchani tushunishmayapti-da ular. Men ularga, qanaqa, nima qilyapman, tushuntiryapman, aka-manaka, no, ko'p narsani nima o'ylayapti. Алида, окружение, атроф, мухит, асра. Йо, хозир, алхамдулла, уларда ка яхши нака воспитаниеси, яхши нака бор, алхамдулла. Бугун эртелаб ўзбек бокси мухлисларининг эътибори Америкага қаратилди. У ерда Террес Крофордга қарши Стивал Мадринов жанг қилди. Бу жангни кўра олдингизми? Мен у полный жангни кўрмадим, мен бу жангда нака атрофларни кўрдим. Men uchun Isroil zo'r jang o'tkazdi. En bu yaxshiroq yaxshiroq urushadi deb aytsak bo'ladi, no Crawford u darajasi baribir katta, u prosta super zvezda da, u manaqa u ikkita vaznda jahon chempion bo'lgan, ну уровень boshqa baribir. Уровень boshqa, u manaqa misol bu bola ko'chadan emas deyli kelgan. U professional. En nimada pound for pound u birinchi joyda nimada turibdi. Shuning uchun 41 ta 42 ta jang yutqizmagan hali. Da, yo, bu shunaqa jang Isroil shunaqa jangda o'tkazdi. Menimcha bu Молодец. Juda молодец bola. Yaxshi bo'libdi. Nima kay, mushkanaqa gap bo'lishi mumkin emas. Rahmat kattakon Ruslan aka. Rahmat sizga.